sayyoramizdagi eng qadimiy shaharlardan biri. Uning yoshi 2750 yoshda. Samarqand, Afina, Rim shaharlari bilan bemalol raqobat qila oladi. Samarqand sharqona mehmondo'stlikning yaqqol namunasi hisoblanadi. Samarqandni ko'pchilik Sharqiy Bobil deb ham atashadi. Samarqand ilk o'rta asrlarda Turk xoqonligi davlati tarkibiga kirgan. 712-yilda Qutayba ibn Muslim boshchiligida arablar tomonidan bosib olinib, Movarounnahr va Xurosonning markaziga aylantirilgan. 9-asrda Somoniylar davlati tarkibiga, 13-asrning boshlarida Mo'g'ullar tomonidan bosib olingan Samarqand Amir Temur tomonidan qayta tiklangan. Samarqand so'zi qadimiy so'x tilidan olingan bo'lib, tosh shahar yoki tosh qala degan ma'noni anglatadi. Samarqand Temuriylar davrida o'zining eng rivojiga yetgan, ya'ni o'z taraqqiyotini rivojlantirgan. Samarqand Temuriylar podshosi Amir Temurning davrida o'z salohiyatini yuksaltiradi va bunda Amir Temur Samarqandning vayron bo'lgan qal'alarini qaytadan ishga tushirib, ularni yana qaytadan avvalgi ulug'vor va betakror husniga qaytaradi. Samarqand u davrda butun dunyoga Samarqand nomi tarqaladi. Bunda boshqa davlatlardagi ko'plab olimlar, sayyohlar Samarqandni kelib ko'rish orzusida va ilinjida bo'ladi va ayrimlari kelib ko'rib uni juda ham chiroyli ta'riflar orqali she'rlar, g'azallar bitadi Samarqand nomiga. Samarqand shahri O'zbekiston Respublikasi Samarqand viloyatidagi qadimiy shahar. 1938-yil 15-yanvar kuni tashkil topgan. Amir Temur ordeni sohibi, O'zbekistonning poytaxti bo'lgan. O'zbekistonning janubiy g'arbida Zarafshon daryosining markaziy qismida Darg'om va Siyob kanallari oralig'ida joylashgan. Sohibqiron Temur senga ishonib butun yer yuzini mo'ljalga oldi. Alisherning yigit yuragi yonib mangu muhabbating nazmga soldi. Samarqandni sevib sayragim keldi. Sha'niga so'z eslab yayragim keldi. Sevgim chinligiga yetsa ham ko'zim, uni tavsifiga yetmadi so'zim. Samarqand sayqali ro'yi zaminas, jamolingni ko'rib kim bo'lmaganmas. Kim qilich ko'tarib kelsa qo'shinga niyatlarni qadab ketavergan pas. Necha asrlar kimning yurtlarda tavof aylamakka kelganlar shoshib, bir bora boqmoqqa seni husningga yuraklar hapriqib, yuraklar toshib. Yuragimga darmon bo'lar Samarqandning havolari. Qulog'imdan ketmaydi hech Registonning navolari. Osmonlarga yetib borar muazzinning sadolari. Yuragimga darmon bo'lar Samarqandning havolari. Shu tuproqda onam yotar, shu tuproqda yotar otam. Bu zaminni asta bosing, sekin bosing ahli olam. Bu yerdagi ulug'larim qayda bor ayting ey odam. Shu tuproqda onam yotar, shu tuproqda otam yotar. Ko'zlarimga keng ko'rinar Urgut degan dunyolari. Sochlarimni hamon tarar Zarafshonning sabolari. Samarqand bu bir hovuch qayg'u, bir qultum baxt, bir hovuch armon. Samarqand bu qadim qayg'u, suzib borar kelajak tomon. Samarqand bu O'zbekistonning ostonasi birinchi so'qmoq. Biroq uni anglamoq uchun shartdir bugun vatanni o'tmoq. Samarqand bu bobolar so'zi, munojotga aksu sadodir. Qo'shig'ini qoldirib o'zi ketib qolgan hoji bobodir. G'ururimsan ona shahrim, hamon o'shasan. Ming yilliklar aro porlab turgan ulug' bo'shasan. Har qariching menga aziz, bebahodir har g'ishti. Ravonsan yuksaklarga, yulduzlarga bo'ylashding. Samarqand ona shahrim, diyorimning ko'rkisan. Sen ulug'lar vatanisan, allomalar shahrisan. Erta qaytib turar jomboyning satolari, ko'zlarimga keng ko'rinar Urgut degan dunyolari. Sajdagohim Samarqandim, mangu olmos tirigim. Qo'ng'iroq soch dilorani katta qilgan beshigim.